Qo'lida hunari bor odamning jinoyat ko'chasiga kirib qolishi kamdan kam hollarda kuzatiladi. Shu bois so'nggi yillarda jazoni ijro etish joylarida jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning jinoyat sodir etishiga sabab bo'lgan omillar chuqur tahlil qilinib, natijalardan kelib chiqqan holda chora-tadbirlar belgilash masalasiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Noldan boshlab o'sha ishni o'zing qilsang, ertaga oilangni boqsang, ertaga jinoyat qilmaysan. Siz ko'rib turgan ushbu issiqxona qaysidir malakali tadbirkorga tegishli emas. Bu Navoiydagi 12-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasi. Issiqxona esa avval boshidan ustoz-shogird an'anasi doirasida mahkumlar tomonidan bunyod etildi. Hozirda andijonlik mahkum Nosir Qambarov esa uni rivojlantirish bilan band. Bu yerda bugun turli sabzavotlar, ko'katlar va xushmanzara gullar yetishtiriladi. Qishin-yozin ushbu mahsulotlar koloniya oshxonasiga yetkazilmoqda. 10 yoshimda agrotga kirganmizda, dadam orqasidan kirib borganmiz, dadam rahmatli shu urug'larni o'rgatgan, qanday qilsa nima bo'lib ekilishlarini tushuntirgan. Shularni qilib kelyapmiz mana hozirgi kungacha. 2-ta, 3-ta shogirdim bor mana, yetishtiryapmiz. Hamshki pomidor bor, badring bor, bolgarskiy shunaqa salatlar bor mana. Zelenlarimiz bor har xil, shularni ekib parvarish qilib kelyapmiz. Muassasada issiqxona tashkil etish shogird mahkumlarga qishning qahraton sovug'iyu, yozning jaziramasida ham yer bilan tillashishni, matonat va ishbilarmonlikni o'zlashtirishga xizmat qilishi tabiiy. Jazo o'tayotganlar bu orqali barqaror daromad manbayiga faqat va faqat aniq puxta reja, ishning ko'zini bilish va albatta mashaqqatli mehnat bilan erishish mumkinligini allaqachon tushunib yetishgan. Hozir biz 6 yo'nalish bo'yicha kasb o'qitish bo'yicha yo'lga qo'yganmiz. 2023 yil davomida 305 nafar mahkumni kasbga o'qitgan bo'lsak, joriy yilning birinchi chorak davomida 75 nafar mahkumni kasbga o'qitdik. O'tgan 305 nafar o'qitilgan mahkumdan 56 nafar hozirda ozodlikka chiqib, o'z yo'nalishi bo'yicha, kasbi bo'yicha ishlab kelmoqda. Buni biz o'zimizga telefon qilib ham aytadi. Ishonamizki, issiqxona tashkil etish, unda mahsulot yetishtirishni o'rganayotgan bu yoshlar ozodlikka chiqqach, ana shunday halol mehnati tufayli oilasiga, xonadoniga fayzu baraka, to'kinlik olib kiradi. Shiringul Asoyeva, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan.